Kim Parandachi kanalining hurmatli obunachilar va YouTube kuzatuvchilari, xudo xolisa Andijon qora jo'jalarimizni Surxondaryo Sherobodga xudo xolisa 3000 ta jo'jani zakaz berishga olib ketyapmiz. Mana holatlari yaxshi, 15 kunlik jo'jalarimiz. Tashqarida yuklanish jarayoni bo'ladi, joyimizdan yuklanyapti. Holatlari o'ta yaxshi, sog'lom jo'jalar bo'lgan. Ranglari ham bir e'tibor bersanglar, hech katta yo'q joylardan Andijon qora jo'jalarni Surxondaryoga dastlabkasi ichida 20 ming so'mdan qilib beryapti. Akalar, yo'lchilarning o'zi ham kamida 3-4 million ketib qoladi, sizga 20 mingdan ham oshib ketib qoladi juda. Shuning uchun kamida 5 millionlarga borsa kerak, eng arzon bo'lgan to'pram. Vodiy Parandachi kanali uchun xudo xolisa maxsus 20 ming so'mdan Surxondaryo Sherobodgacha uyigacha olib borib beramiz. Xudo xolisa yana shu yetgan jarayonlarimizni ham video qilib qo'yamiz. Kimga shunaqa Andijon qora jo'jalari zarur bo'lsa, O'zbekiston 12 ta viloyatidan dastlabki xizmati boshqa hech narsasidan o'ylanmasdan Parandachi kanaliga bitta telefon qilib bitta zakaz bersangiz bo'ldi. Aka, soni 2000 ta, 3000 ta bo'ladigan bo'lsa, dastlabkasi ichida 20 ming so'mdan O'zbekiston istalgan joyga yetkazib beraveramiz. Akalar, soniga e'tibor berib berasizlar. 2000, 3000 ta bo'lsa, 20 ming so'mdan O'zbekiston istalgan joyga yetkazib berish xizmatimiz bor. Pastki nomerlarga aloqa qilinglar. Xudo xolisa sog'lom vaksinalarni ichgan Andijon qora jo'jalarni izlab yurgan aka-ukalarimizga video tarqatib berasizlar. Jo'jamizni xudo xolisa 17 kunlik holatidagi jo'jamizni 20 ming so'mdan dastlabkasi ichida Surxondaryo Sherobodga jo'natib beryapmiz. Hozir jo'natish jarayonlarini ham qanaqa borishlarini ham ko'rsatamiz. Bu jo'jalardan umuman muammo yo'q. Nimaga akalar? Laboda spesialni laboda ketadi akalar. Mana to'silib ushalish jarayonlari. Mana bu tarafga solib tashqarida mana bu holatda labimiz ko'ryapsiz. Bu yerdan havo aylanadigan joyi bor. Bu yerdan ham u tomonda ham, nari tomonda xuddi shunaqa joylar havo aylanadigan joyimiz bor. Mana shunaqa latovlar yuklab 15 ta chiroyli qilib yetkazib beramiz xudo xolisa. Kimga zarur bo'lsa aloqa qilinglar. O'zbekiston 12 ta viloyatiga dastlabki xizmat bilan shunaqa ventilator bor, labolarda jo'natib beramiz. Labolar fonda o'tib yonmagan, tepalari svet hamma yo'q bor. Odamda yo'q sharoit xullas jo'jada bor. Kimga zarur bo'lsa aloqa qilaverasizlar. Assalomu alaykum, Parandachi kanalining hurmatli obunachilari va Andijon qora tovuq ishqibozlari. Xudo xolisa Andijon qora tovuqlarimizga jersey xoloslarni qo'shganmiz. Akalar, o'ta tikka toj, o'ta tim qoralaridan so'raganlar uchun akalar o'ta yomonidan topib qo'ydim. Mana sizlarga xudo xolisa soniga keladigan bo'lsa, akalar 2300 talik Andijon qora tovuq go'kalarimiz sotiladi. Yosh oilalariga keladigan bo'lsa, akalar 9 oylik variantdagi Andijon qora tovuqlarimiz bo'ladi. Akalar, o'ta qop-qora tim chokkilaridan boradi akalar. Kimga zarur bo'lsa, Andijon qora tovuqlari bemalol pastki nomerlarga aloqa qilinglar. O'zbekiston 12 ta viloyatiga dastlabki xizmatlarimiz bor. Dastlabki xizmatlarimiz kelishilgan holatda bo'ladi. Tovuqning holatini bir ko'rib qo'yinglar aka. O'ta mo'tadil, zo'r tovuqlardan bo'ladi. Tojlariga qaranglar aka. Qirra toj, o'ta tuxumdagi, yaxshi holatdagi Andijon qora tovuqlarimiz bo'ladi. Manzilimizga keladigan bo'lsa, Andijon viloyati Asaka tumani Yuqori Bo'z bo'ladi. Aka, mana Jizzaxga chiqaraverayotgan variantdagi holatimiz aka. Jizzaxga 500 ta mana Isuzuga solib chiroyli qilib chiqaraveryapmiz. Narx-navolarni so'ragan akalarimizga narx-navolarimiz aka 170 ming so'mdan aloqa qilinglar, shoshilib qolinglar. Soni cheklangan miqdorda bo'ladi. Pastki nomerlarga aloqa qilaverasizlar.